Mana. Toshkentni eng oldi bozorini eng oldi pomidorlari. Bular hammasi один к одному. Bir dona chirigi, ezilgani bo'lmaydi. Ichigacha qip-qizil. Номер 1. Bozorni eng oldi pomidor bodringni Toshkent shahar bo'yicha mana shu yerda bo'ladi. Ham sifati, ham arzon. Hozir kecha kunduz ustida. Marhamat. Mana tepadan olinganda. Chirik piri qo'yilmaydi. Qancha bering? Mana. Toshkentni eng oldi bozorini eng oldi pomidorlari. Bular hammasi один к одному. Bir dona chirigi, ezilgani bo'lmaydi. Ichigacha qip-qizil. Номер 1. Bozorni eng oldi pomidor bodringni Toshkent shahar bo'yicha mana shu yerda bo'ladi. Ham sifati, ham arzon. Hozir kecha kunduz.